Здание bo'ladi, aniq bir rejasi yo'q u. Uch этаж ko'taramiz. Xudo xohlasa. Bo'ldi, yaxshi. Ular bormi ertangi qabuldami? Bo'ldi. Siznikichi? Opam. Men do'konim bor. Qayerda bor? Rabqon yangi qishlog'ida, Kanada o'tganda. Mini market o'ng qo'lda. O'ng qo'ldagi haligi, ну, шлакоблок chiqarayotgan joy bor edi. Yonida, ha. Ha? Hozir tovarlarni Siz ochdingizmi? Ha, o'sha to'ldirish maqsadida. Kechadan dars qildikmi shuni? O'shalar bilanmidi? Do'kon siznikimi? Hı. Arkasi nima arkasi? Uni arkasi bor. Akasi endi xudo xohlasa kelajakda bir nimalar qilamiz. Joyimiz katta. Joy bor, a? Hı, joy siyroq. Joy o'ziznikimi? Hı, o'zimizniki. Mana usti. Hı, o'zimizniki. Savdo yaxshimi? Savdo zo'r, tovarim kamda, yukim Endi ham qishloqda ham do'kon ko'p-ku. Tevasi yo'q, do'kon yo'q ekan tevasi. Umuman do'kon yo'q meniki. Sanatoriya tushib keladi. Hozir narsalarimiz kamchi. Kengaytirmoqchisiz. Siznikichi opa? Nima ekan? Bor, molga. Qayerdansiz? Oqto'bdan? Ha. Nurafshon. Hayotxona qo'ysa, Ha, mehmonxona. Uyda mol bormi bundan boshqa? Mol bor, ikkita mol bor. Yana ko'paytirib kattaroq qilaman deyman. Qayerda ishlaysiz? Xorijdanmi, uydanmi? Xo'jayinchi. Xo'jayin ishlaydi, tekstilda ishlaydi. Pensiya olasizmi? Yo'q, pensiyam. Bolalar qayerda ishlaydi? Bolalar endi ishlaydi. To'lovga qiynalmaysizmi oyma oy? Yo'q, to'lovga qiynalmayman. O'sha molni qanaqa qilib ko'paytirib sotib, kattaroq qilaman.